Biz raqobatchi emasmiz, biz do'stmiz deb qo'ying. Gap yo'q, gap yo'q. Rahmat. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aziz do'stlar, Vulqon uz kanalining ashaddiy muxlislari, hurmatli obunachilar, Xudo xolasa bugun hafta kuniga shanba. Barchangizga kuningiz fayzli bo'lishini tilab qolamiz. Dam olish kunlaringga inshaalloh optim qo'ralardan, arzon-arzon joylardan chiqaryapmiz. Shoshilib, shoshilib kelaverasizlar, hurmatli obunachilar. Videoni boshida aytamiz. Layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Inshaalloh mana shunaqa chiroyli obzorlar qilishdan to'xtamaymiz. Biz bugun Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'iga kelganmiz. Optimchi arzonchi qalpoqli bolani qo'rasiga kelganmiz. Assalomu alaykum aka. Tolibboy, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Charchamayapsizmi? Rahmat. Obunachilar bittadan laykni bosib, kanalga kommentariyaga otangga rahmat qalpoqli bola bos gazini deb turinglar. O'ta zo'ridan chiqadi aka. Xudo Videoni xohlasa. oxiricha ko'rib tursin, egizak ham qo'yib beraman. E, gap yo'q. O'tgan galgi egizaklar ham haqiqiy bombalar edi. Bugunga ham bormi shunaqalardan? O'ta zo'ridan bor aka. E, gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, birinchi partiyamizga soni nechta? Soni 25 dona aka. 25 dona mana hurmatli obunachilar. Xudo xolasa bo'ybaslarni 80 plyus do'ramizmi? 80 plyusga beraveramiz aka, xudo xohlasa. 80 chiqib qoladi. Ha, shunday aka. Sog'lik yepishlari yaxshi. Bir hafta kafolat aka. Har doimgidek. Ha, shunday aka. Har doimgidek. Qo'ylar Etlari. kecha yetib keldi menga. Aha. O'zim bir hafta garantiya beraveraman. Sinab oldingizmi yepishlari yaxshi? Sinab ekanmi? oldim aka, behijolat. Xudo xolasa mana akalar. Xo'sh. Bo'ybasti, sog'lik, salomatliklarini mana ko'rib turibsizlar, hurmatli obunachilar, qo'l oyoqlari butun. Dastavkalar ham uyushtirib beriladi, ha? Dastlabkasi qilib beriladi aka. Dastavka muammo emas hozir, Shunday inshaalloh. aka. Ko'rib turgan qo'yingiz sizga yoqsa bo'ldi. Dastavkasidan o'ylanmasangiz ham bo'laveradi. Shunaqa hurmatli aka. obunachilar. Mana. Son nechta dedik buni? Soni 25 ta aka. 25 ta. 25 ta. Bu Bo'g'oz eng qizig'i. Bo'g'ozmi? Bo'g'oz. Naq bo'g'ozmi? 80% bo'g'oz aka. Ey, gap bo'lishi mumkin emas mana. Akalar. Endi bundan buyog'iga o'zi menimcha qisir qo'y qolmadi ham Shunday, shekilli. shunday aka. Baribir Shunaqa. so'rab qo'ygan yaxshi. Shunday Narxini aka. nechi pul qilib beramiz uni Tolibboy? Narxi aka mayda chudalanmayman 37 dan. 37 dan? 37 dan. Yo, sal tushib berasiz, ey, mayda judalarni yonib tursam. Bo'pti 50 million tushay aka. Yo, dangal o'tavering. Bo'ldi 100 dan o'taman. 200 dan. Yo'q, bir joyga olsa xayrda qilib berasiz baribir. Men aytganim hisob emas baribir. Yo'q, bo'ldi aka. Bu gap videoda so'z yo'q. o'zidagi gap so'zda u. Shunday aka, xayrini qilib beraman. Bir joyga 3,5. Yo'q, aka o'zi yaxshi. Tolibboy. Bo'pti, xato 50 qilmang. ming o'tib Yo'q, olamiz, siz bo'ldi. yarimtak odam Yo'q, emas. 50 ming o'tib 50 ming bo'lsa so'ramay qo'raman, 50 ming o'tib beradi deb qo'raman videoda. Yaxshi bo'ldi aka, ammo. Tolibjon, 3 500 keling, ming. qattiqlik qilmang. Bir joyga 25 ta dedingmi? Ha, 25 ta. Bir joyga olsa 3,5 dan bering. Siz eshitmay qoldingiz, tildan chiqib ketdi. 3,5 million dedimmi? 3,5 million. Bor mana aka, mana hurmatli obunachilar. Nima deyapti sog'liqlar? Omma aka bitta sharti bor obunachilarimiz. Kelib ko'rib ustiga kelishamiz aka. Aha. Kelib ko'rsin, lakasi hamma yoq tashlab beraman aka. Kelib ko'rib tanlash olaveradi aka. Aha. Omma Onlayn tanlab olganga aka 50 mingdan. 50 ming plyusi bor. 50 mingdan plyusi bor shunday aka. He, gap yo'q mana. Hammasini olsin, optomoga xayriga ham o'tib beraman. Ko'p emas akalar, 50 ming so'mdan xayri bor deyilyapti inshaalloh. Kelaverasizlar. Manzilni yana bir oy eslatamiz. Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida. Kelsalaring mana shu Tolibboy qalpoqli bola kutib oladilar. Shunday Keyin aka, partiyamizga kutib- qanaqa chiqadi? O'ta zo'ridan puli yengillaridan chiqadi Olib aka. chiqamizmi? Ha, chiqaveramiz. Ketdik bo'lmasa. Hurmatli obunachilar, mana bu partiyamizga ham bo'g'ozlardan ular qorni osilib bo'libdi shu Tolibboy. Mana. Shunday aka, endi aka dalada yurgan qo'y, handay. Menga ham bo'g'ozni sotgan aka, men ham bo'g'ozni sotyapman. Aha. Ana shunaqada chunki aka hammasi bo'g'oz. Ana undan man o'zingizdan bilasiz, qochmagan qo'yda o'zi yo'q. Shunaqa, shunaqa. Hammasi qochgan qo'y bo'ladi aka. Son nechta buni? Son aka 23 dona. 23 dona. Hurmatli 23 dona. obunachilar. Xudo xohlasa mana rang ro'y bo'y bastlarini ko'rib tursa, bo'ylarni O'tadi. 75 plyusga beraveramizmi? 75 ga beraveramiz aka. Shunaqa haligi 80 ham bor, masalan, o'rtada bir 3-4 ta 80 lar Shunday ham aka. yuribdi. Mana shular ham 80 bemalol chiqadi. Shu Shunaqa. o'rtacha 75 plyusga olaveringlar. O'shanda haligi yolg'on gapirmagan Yolg'on bo'lamiz. bo'lib qolamiz. Shunday To'g'ri. aka, rost bo'lib qoladi. Chunki bittadan likedan bosib qo'ysin-da aka. E, gap yo'q. 2 million Gapiring. 650 ming so'mdan ham qo'y chiqadi Bugun aka. chiqadi. Bugun chiqadi. Men ular 2 million 600 dan deysiz mingga nima bo'ladi? Yo'q, bugun 2 million 600 mingdan ham qo'y chiqadi aka. Like Xudo bosib xohlasa. tursin. O'tgan galgi video ham portladi lekin ha. Yomon ketdi aka. Qattiq Xudoga shukr ketdi. aka, kammamiz obunachilarimiz hammasi bilan xalqimiz uchun bo'lyapti aka bu. Xudo xolasa. Mana akalar, mana qornini qaranglar, buni ham hammasi qorni tashlagan. Yeb ishlarni sinab oldingiz bularni ham. Bir hafta aka kafolat. Xudo xolasa yaxshi ha. Shunday aka. Buni qo'y Juda osilib ketdi, shu yelin ham sovordi. Ana shu tug'voradimi deyman shu Tolibjon. Aysha aka bir примерно o'zida endi bag'i xudodan. Ha, to'g'risi gapda. Ana shuni bitta ushlaylik, sherik. O'rtadagi qizil, ha o'shani. Mana akalar. Qorin juda osilib ketgan. Bu yoqda mana yelin ham tayyor bo'lib bo'pti. Qo'yavering, qiynamang buni. O'ta chors qo'ylar aka, xudo xolasa. Endi xudo xolasa barakasini berib nechtadan tug'adi bilmaymiz. Endi bittadan Xudodan endi aka olaverasizlar, bag'i, ha. to'g'risi gapda. Ikkitadan bo'lib qolsa omadlaring. Xudo xolasa. Omadlari to'g'ri. Ammo eng qizig'i aka bitta qo'zisi ham bor. Qo'zisi ham Ag'ini ham bor. o'tib aytib o'tib ketaydi. O qashqami? Ach qashqa aka, Ha, simjon. Yuzda aytib turibdi, xudo xolasa qo'yiladi. Narxini necha pul qilib beramiz, Tolibboy? Bular narxi ham aka 32 dan. O'tib berasiz. O'tib ham beraman. Siz obunachilaringizga o'tib beraman. Yaqin qilib aytavering, Tolibjon. Bo'ldi aka 100 ming o'tib beraymi? 200 mingdan uni ham tekis qiling. 100 ming o'tib Yo'q, beraymi? tekis 200 mingdan qiling. Bir joyga olishsa sal kelishtirib bering. Yo'q, bo'ldi aka kelishtirib beraman. Yaxshi aka qo'ydi ammo. Tolibjon, 3 Aka. milliondan bir joyga. 50 dan o'tay ekan. Sizga ham menga ham bo'lib qolmasin. Yarimtagi odam emasizda, men o'shanga xijolat qilaman. 50 ming so'ragan so'rasam butun so'rayman. Shunaqa aka. Dangal 3 milliondan bo'lsin, bir joyga olishsa Men o'tib 3 million 200 berasiz. ming bo'lsin, 3 million 100 ming demadim. Sizga obunachilaringizni hurmati uchun aka, masalan, o'zingiz ham hurmatingiz uchun. Xayrini qilib berasiz lekin bir joyga olganga. Bo'ldi aka, xayrini qilib beraman. Bo'ldi, Hammasini 3 milliondan xayrini qilib berasizmi? 50 dan bo'lolsan aka. 3 milliondan bo'lsin, azag'i boqsin. Bo'ldi aka, Toshkentgacha dastlab Bor aka. Undan oyog'iga kelishamiz. Xudo xohlasa mana akalar. Qo'ylarni hammasini ko'rsatib chiqdim qo'ldan kelgancha. Kamchiliklarimiz bo'lyapti turgan bo'lsa, kommentariyada yozasizlar. Keyingi videolarimizda ana shu xatolarni qilmaslikka harakat qilamiz. Xo'p, keyingi partiyamizga qanaqalar chiqadi? Keyingi partiyamizga aka o'ta zo'ridan chiqadi. Kunda man partiya partiya narx tushib boraveradi. Boraveradi, xudo Ha, xohlasa. tushib boraveradi. Ochamiz ularni ham. Boshlayveramiz. Ketdik bo'lmasa. Hurmatli obunachilar, mana navbatdagi partiyamizni ham olib chiqib oldik. Xudo xohlasa mana bu partiyaga ham kimnidir qo'rasini bemalol bir qo'ra qilib to'ldirib turadigan qo'ylar. Shunaqa aka, o'zi Soni ko'p nechta? emas soni ham, 15 ta. 15 ta. Rosa bir qo'ra ekan o'zi. Ha, shunday. Mana hurmatli obunachilar. Bular bo'g'ozmi qisirmi Tolibboy? Yo bular ham shunaqami? Bular ham aka 80% bo'g'oz. Aha. Mana aka o'zi oldi ham bilinib qolgan, yelinlar qarang. To'pponcha Bundan bu to'pponcha. yog'iga jaligida akalar Mana qisir degani ham odam Qo'ylar, o'ylanadi. Qorin tashlab yotibdi. yelin ham bor aka. Deyarli hamma qo'ylar bo'g'oz bu bo'ldi. Hozir buni Yelindan qisir deb topoladi. bersa-yu ertaga qonida bolasi chiqib qolsa, unda ham to'g'ri kelmaydi. Shunday aka. Yo'q, lekin bari 3 pastda bo'lsa kerak. 3 pastda, ancha-ancha pastda. Qisirni aka. narxida bo'lyapti bari. Ha, Xudo xohlasa. shunday aka. Xudo xohlasa qisir narxida qo'yib beraman aka. Yeb ichish sog'lik salomatligi yaxshi. Bir hafta aka kafolat. Cho'chimasdan. O'ylanmay aka. O'zi qo'ylar Chunki qachon keldi dedik? Qo'ylar kecha yetib keldi. Aha. Kecha yetib keldi, chunki aka qalpoli boladan olishyapti. To'ppa U to'g'ri. telefonni olib olmayman. Hammani telefonni olyapti aka shu paytgacha. Bundan bog'i ham olaman. Xudo Laykni xohlasa. bosib tursin tamom. Gap yo'q. Narxini nechi pul qo'yib beramiz? Qalpoqli bola obunachilar. Narximi aka? Aha. 29 dan ketaveradi. 28 dan ketaversin bir joyga. Aka o'zi baland aytmadim. 28 dan. 29 dan ketaversin. Qalpoqli bola bir Aka. joyga olishsa. Bir joyga olishadi, yomon aytmadim o'zi aka. 28 dan. 29 dan olishaversin. Yomon pul bo'lgani yo'q, 28 Yomon dan emas aka, yaxshi. bir qo'ra qilib olishsin, maza qilib boqishsin. Shunaqa. Bo'g'oz chiqsa bo'g'oz. Endi menimcha qisir bo'lmasa kerak. Yo'q aka, qisir emas, xudo xohlasa hammasini qonni osilib qolganda chunki 100% daliman, 80% bo'g'oz olman aka. Xudo xohlasa. Bering. 29 dan ketaveradi aka. 28 yomon pul bo'lgani yo'q. Yo'q. Qalpoqli bola. 29 dan men ham aytmadim, siz ham aytmadingiz, bo'ldi mana. 29 dan. Ye. Bo'pti, 50 mingdan bo'lib olamiz. Hop, endi qarang, 50 mingdan bo'lib oldik deylik. Hop. Optim olsa nimadir o'tib berasiz bundan ham? O'tib beraman o'shandan. Barakasini bersin mana. Hurmatli obunachilar, 28,5 dan ham o'tib beraman aka. 2 million 850 dan o'tib beradi xudo xohlasa mana. Qo'ylarni yuzini ko'rib turibsizlar, rang ro'ylarini ko'rib turibsizlar. Bitta ish qoldi, faqat tepasiga kelib ko'rish. Shunaqa aka, To'g'rimi? bitta shuni ish olib, barakani qilib, o'g'lim meni uyim falon joyda desin, bo'ldi, Bo'ldi. dastlabki qilib beraman aka. Qo'ylarni o'zi yetib boradi, hurmatli Shunday aka. obunachilar, unisida muammosi yo'q. O, bu partiyamizga yana 15 dona. Hammasi mana rang ro'ylari toza variantlaridan. Keyingi partiyamizga ham bundan ham arzonroqlar chiqadi. O'ta arzon aka, 2 million 600 mingdan dedimmi, necha puldan dedim? 650 dedingiz, 600 dan berasiz, значит. Bo'ldi aka, 2 Ketdi. million 600 mingdan beraman. aka. Ketdi. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa mana shu va'da qilingan partiya chiqdi. Son nechta buni? Qalpoqli Soni bola? 23 ta aka. 23 dona. Bu ham bitta obunachingizga. Xudo xohlasa. Bir qo'ra variantda mana, hurmatli obunachilar. Inshaalloh haligi kimnidir qo'rasini to'ldirib baraka olib keladigan variantlaridan. Xo'p, yeb ishlari yaxshi, a? Bir hafta kafolat aka. Bir hafta kafolat Bir beramiz. hafta kafolatini beraman aka. Bo'ylari nechi, buni ham 75 ga beraveramizmi? 75 ga beraveramiz aka bunisini ham. Aha. 80 ham ichida bir 2-3 ta bo'lsa kerak. Bor, lekin bor aka, 80 ham chiqadigani bor aka. asosan 75 ga olaverasizlar. 75 ga olishaveradi. Buni bo'g'oz deymizmi, qisir deymizmi? 50 50 aka. Bular ozroq ekan, a? Ozg'urroq, yettalab, yem talab. Xudo xohlasa. Yem talab. Yo'q, lekin bo'g'oz chiqishi ham mumkin-da, sababi bu qo'ylar qonni osilib Shunday aka, yotibdi, ko'pini qonni osilib qolganda qo'yiladi. Shuning uchun oldindan bir nima deb bo'lmaydi. Ash tog'larimiz o'tkazib yuboraylik, mehmon ekan shu akalarimiz. Qo'yga kelishyapti mana shu tog'larimiz. Xudo xohlasa, To'sinlar. Tepasiga kelib tushunadigan odam bo'lsa, tekshirib olinglar. Bo'g'oz bo'lsa, baxtingiz. Qisir bo'lsa, go'shtga boqaverasiz. Yana ham Xudo baxtimiz xohlasa. bo'ladi. Unisi ham, bunisi ham Shunday aka. Foyda olib keladi baribir, hurmatli obunachilar. Nech pul qilib berdik buni o'shanda? Buni aka o'sha 26,5 dan. 26 ham emas, 26 qilib beramiz dedik, endi Hammasini olsin tildan chiqib bo'ldi. ketdi. Bo'ldi aka, hammasini Barakasini olsin bersin. tamom aka. Xudo xohlasa akalar. 23 tani bir sanayman uka, 26 dan apga desin, olib borib beraman aka, Gap Toshkentgacha. yo'q, gap yo'q mana. Hurmatli obunachilar, 2 million 600 ming so'mdan bu yaqin orada sog'liq chiqarganimiz yo'q edi. Aka endi Chiqarishimiz kim mumkin. chiqaradi bilasizmi? Chiqarishimiz Qalboli mumkin. bola Bir chiqaradi 2 aka. oylik, 3 oylik qo'zilarni, lekin bundaqa boladan Shunday. ajraganlarni hali chiqarganimiz yo'q. Shunaqa, edi. shunaqa aka ammo. Xo'p, keyingi partiyamizga qanaqasi bo'ladi, qalpoqli bola? Keyingi partiyamizga aka arrashallardan bo'ladi. Olib chiqamiz ularni ham. Boshlayveramiz ularni. Ketdik bo'lmasa. Akalar, mana bu partiyaga tilla ranglaridan, xudo xohlasa, rosa bir qo'raq tashlab qo'ysa bo'ladigan. Hozir o'zim sanadim, 13 dona ekan, a? 13 ta aka. 13 Bir dona. qo'ra. Mana hurmatli obunachilar, xudo xohlasa bo'y bastilari, rang ro'ylari hamma yog'i kelgan. Bir bo'yi bir 80 plyusda. Bor, bor aka. 80 ham xotirjam chiqadi. chiqadi. Ha, xotirjam chiqadi. O'ylanmay chiqadi aka 80. Mana akalar. Bular bo'g'ozmi, qisirmi? Bular aka bo'g'oz. Bo'g'oz. Bo'g'oz bular aka. Xudo xohlasa menga bo'g'oz deb bergan, endi men ham bo'g'oz deb sotyapman aka. Avvalo xudo aka bag'i. To'g'ri, to'g'ri. To'g'risi gapda. Yeb ishlari yaxshi, xudo xohlasa. Bir hafta kafolat aka. Sinab olgansiz. Ha, bir hafta sinab olaverishadi. Xudo xohlasa mana hurmatli obunachilar, hozirgacha nechta partiya chiqargan bo'lsak, vodiy bo'ylab оптом iga Toshkentgacha доставка qilib beramiz deyishyapti. Inshaalloh undan uyog'iga ham qilib beriladi, faqat kelishilgan holda. Kelishilgan holatda aka. Iloji boricha, lekin qo'raga kelib tepasida savdo Shunday, qilganingiz shunday tinchroq, aka. yaxshiroq. Shunaqa aka, tepaga kelib ko'rishaveradi obunachilarimiz. Sababi bu narsani 300 kilometrga olib borib olgandan keyin qo'y yoqmadi deyishsa, savdogar ham yo'lga qilib chiqaradi, boshqa bo'ladi. Shuning uchun imkoniyati bor odam, bir 10 ta 15 ta oladigan odam tepasiga kelib ko'rsa, qoplaydi, arzi uradi. Nima deysiz, Tolibboy? Shunday aka. Xudo xohlasa mana. Hammasini ko'rsatyapmiz akalar. Yunglari ham kalta holat. Nechi pul qilib beramiz, akalarimiz ham so'rashyapti. Оптом olishadimi aka? Оптом olsa aka 46 dan Sal demayman. kelishtirasiz. 4,5 milliondan aka. Bir joyga olsa o'tib berasiz lekin. Bir joyga olsin o'tib ham beraman. Xayri bor. Sunnatiga o'tib beraman. Dangal Xayri dangal bor. o'tib beraman. Mana hurmatli Eng obunachilar. qizig'i aka tishlari ham yosh buni. Ye, tishlarni hech qaysi qo'ydigini ko'rsatmabmiz. O'sha mana shularni bir ko'rsataylik. Mana shularni ko'rsataylikmi aka? Ha. Mana akalar. Qo'yda qarang. Mana ikki tish. Pishak. Ikki tish. Tish. Aka ikki tishgan, Aha. qo'zisi ham bor, 6 tishgacha olish olsin. 6 tishgacha. Ha, 6 tishi bitta ikkita Mana qo'y shu chiqadi. qo'zi bo'lsa kerak, hurmatli obunachilar. Xo'p, xullas 2 tishdan 6 tishgacha aralash variantda, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa. Shunday aka. Har turidan bor. Ha, Mana aka. mashinalarimiz ham o'tib turibdi, ko'chani o'rtasidamiz. Xudo xohlasa, mana zo'r. Bo'lyaptimi? Ishlar yaxshimi? Boburjon, sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? Gazga bosyapsizlarmi? Albatta. Ozamlarni Biz raqobatchi emasmiz, biz do'stmiz deb qo'ying. Gazga bosib. Gap yo'q, gap yo'q. Yoriyapsiz lekin, zo'r. Xo'p, Tolibjon, Bu aka. доставка si nima bo'ladi? Доставка simi? Toshkentgacha aka. Toshkentgacha. Toshkentgacha. Bu yoqqa kelishiladi. U yog'iga kelishamiz. E, gap bo'lishi mumkin. Aka 4,5 milliondan deb turib 4,5 milliondan sotmayman bu qo'llar. Dangal dangal o'tib beraman xayriga aka. O'tib beriladi, ha? Hammasini olsin xayriga o'tib beraman. Xudo xohlasa. Akalar, xudo xohlasa, qo'ylarning holati zo'r, tepasiga kelib ko'rsalaring ham, masalan, video qilib tashlab bersa ham, bitta gapki, kimlardir Telefonda katta ko'rinar ekan deydi-da. Shunday aka. Bo'yini 80 degandan keyin telefonda ham o'sha 80 chiqadi. Shunaqa aka. Uyingizga borsa ham 80 chiqadi. U masalan telefonda katta ko'rinar ekan deyish menimcha sal noto'g'ri fikr. Sababi 80 santimetr degandan keyin u osmonda o'lchasangiz ham 80 chiqadi, yerda o'lchasangiz ham 80 chiqadi. Mana holat mana shu holat. Iloji boricha shu yaxshi rakursdan olinyapti. Hamma yoq ko'rinadigan, qanaqadir yoniga borib olganimiz yo'q, boshqa qilganimiz yo'q. Oramizda где-то bir hozir mana 2,5-3 metr masofa bor, hurmatli obunachilar. Inshaalloh kelaverasizlar, biz keyingi partiyamizga egizakchimiz bor a. Egizakchimiz bor Olib aka. chiqamiz buni ham. Boshlayveramiz. Ha? Ketdik bo'lmasa. Ha. Akalar, mana bu partiyamizga barakani barakasidan, sababi oldida ikkita bolasi bor, hurmatli obunachilar. Bittasi qo'chqor, bittasi urg'ochi. Sovliq. Uni qashqasi olasalik a? Qo'chqor. Qo'chqor mana, hurmatli Mashinasi obunachilar. qo'chqor. Mana. Narigi sovliq aka. Bir haftalik bormi bular? Bor, bor. Bir haftalik bor aka. Chunki kindigi tushgan yo'qda hali. Bir hafta atrofida. Ha, shunday aka. Bo'ylari 80 dan baland onasi. 80 dan baland aka. Shu 6 ta. Mana 6 ta hurmatli obunachilar. Xudo xolasa, mana tagida emib turgan joyidan. Shunday aka. Bu realniy o'zini bolasi aka. Qo'shma, qo'shma emas aka. Xudo xolasa. Shunday aka. O'zi realniy o'zini bolasi aka. Inasi qidirmasa aytishaveradi. Xudo xolasa mana akalar, dumbalarni ko'rib turibsizlar, etlari o'rta holatda, endi semiz emas, sababi ikkita bola boqqandan keyin o'sha pachka qo'ylar ham ancha vес yo'qotadi, Ha, buni hamma biladi. Shunday, Ikkitasi shunday. emib turgandan keyin iloji yo'q. Xo'p, buni Endi ikkitasi- narxini nechi pul qo'yamiz, qalpoqli bola? Bo'ladigan qilib gapiraman aka, Yopishtirib aytavering. tortishmaydan qilib Endi aytaveringchi. 8 million 500 ming so'mga olib borib beraman aka. 8 million 500 ming. Ha. O'tgan safar ham shunaqa chiqaruvdik. Yo'q, o'tgan safar 8 million chiqardik aka. 8 million chiqaruvdik. Ha, Bu 8,5 million. shunday aka. Lekin aloqa chiqsa o'tib berasiz. O'tib ham beraymi? O'tib bering, xayrini qilib bering, maza qilib boqsin. Bo'ldi aka, obunachilarimiz xayrini o'tib beraman. Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, mana oldida ikkita bolasi bilan, biri qo'chqor, biri sog'liq. 8,5 milliondan xayrini qilib berishadi. Shunday aka. Qo'ralarimiz mana ko'rsatamiz. Videomiz boshida qo'y ko'p dedik-ku, mana hurmatli obunachilar, qo'y haqiqatdan ko'p. Videoga chiqmagan qo'ylar ham bor bularning ichida. Inshaalloh kelsalaring hammasini ma'lumotini to'liqroq olishlari mumkin. Videoni yakunlayveramiz bo'lmasa? Yakunlayveramiz aka. Videomizni yakunlaymiz, hurmatli obunachilar. Videomizni oxirigacha ko'rgan akalarimizga rahmat deymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Ketqizgan vaqtlaringga rozi bo'lib qo'yasizlar. Rahmat sizga ham. Like bosib qo'yinglar.